Bu ham o'ziga yarasha chiroyli kino. Kino. Va bizni bir necha yillardan beri maftun etib kelayotgan Maftuning man filmi. Esingizdami? Maftun etib kelayotgan go'zal ayol Klara xonim Jalilova o'tiribdilar. Klara xonim. Men ajoyib do'stim, kejonim O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist. Haqiqatan ham ona zaminimiz yulduzi Obidjon bilan birgalashib Hindistonga Alif Laylo degan kinoni olgani borganimizni istasam, opa. Obidjon bilan ikkalamiz Hind rikshasini o'tirib olib endi dik deb ashula aytib hazillashib yursak, Klara opamni ko'rib qoldik. Klara opam Xudo andalariga sovg'a salomni olganlar, terlab ketgan, pishib ketgan. Rikshani to'xtatib, Klara opamni o'tkazdik. Afsus, riksha bizni olib borolardi-yu, lekin biz bilan birga Klara opamni yetkazib qo'yolmasdi. Shunda biz Obidjon bilan jentlmenlarcha Klara opamga yaxshi yetib oling, opa, deb jo'natdik. Vaqt allamahal bo'ldi. Tun 12, Klara opam yo'q. Nahotki riksha haydagan hindu Klara opam o'g'irlab ketdi. Yo'q, Xudoyim bizga muruvvat qildi. Bir payt Klara opam paydo bo'ldilar ufqdan. Qo'llarida yana 5-6 ta sumkalar. Terlab pishib ketganlar. Bizga yaqinlashgach shunday bir ajoyib monologni o'qidilar. Her ko'zlaring qochasan chiroyli bo'lmay. Hellaring kimarmakina bo'lganlar. Kimga tashakkur qilaring mana? Yarim yo'lga bormasdan bitta qildiray. Puchayib ketdi. Ikkinchi yo'lga borganda ikkinchi qildiray. Puchayib ketib qoldi. Yo'lchi, o'zim o'lib qolay dedi. Sorg'a kelmayman, yo'q yo'q kelmayman. Hellaring ko'zing qochasan. Tutar. Klara xonim Jalilova. Rahmat aytaman. Ham janob Mirza juda ham chiroyli sayohat. Men ham sayohat qilishni istayman. Sayohat. Va joni dil. Agar meni qo'limda davr mashinasi bo'lganda qayerga sayohat qilardingiz? Masalan, antik davr, qadimiy Rim yoki 18-chi asr Parijı. Mumkinmi? Parij. London. London. Nega? Berroq sal, yaqinroq. Juda endi Sirdaryo, Chinoz deb qaram yo'q sal. Mayli, bo'lmasam O'rta asrlar Rossiyasi, Ivan Grozniy davri. Qo'lingizdan keladimi? Marhamat, Ivan Grozniy, Ivan Vasilich Grozniy davriga sayohat qilamiz. Счастье вдруг в тишине постучало в двери. Неужели ты ко мне верю и не верю? Падал снег, плыл рассвет, осень моросила. Сколько лет, сколько лет, где тебя носила? Эй, меня карак, король! Bizi saltanatımızga devlet diliga Uzbek makamı berilgan. Bu senge trali vali etamini prahadili mas. Harasho, harasho. Harasho olama. Uzbekçe ait. Hop. Bizge asanemez Marfa Vasilina. Biz sürünkesini 24 saat işleyimiz. Bizge uz vakti de arak kuy verim yaptı. Ölme ölüm. Süt kuy verişim yaptı. Yaşat durasız mı? Merhamet. Uzbekçe ait. Çi bu söz biçe de Mirzabek. Buldu mu? Buladı mı? Çi bu söz biçe de. Menga qara birodar. Babada. Koşağın ileride alakıda hanası yok mu? Alakıda hanı baru, lakin bende Mirzabek. Boşatların. Ayt! Ayt, Uzbekçe ayt! Hamma kulağı sasın! Ertekdik, köründü Közümge bu dünya Tüşüm mü, on gün mü Bilalmaz men asla Parvane olmakta
atrofimda qizlar qay birin tanlaydi o'ynaydi bu ko'zlar malla sochli mavi ko'zlar sarg'i qomat shirin suzli oydek oppoq janob ertakda shahzoda bearmon kezardim bu sirli dunyoda shaharlar olsam ham qaytardim uyimga uylanardim faqat bir o'zbek qiziga Zamin studiyasi xonandasi Baxtiyor Musayev. Buyuraman qattiqroq qarshi aytinglar. Ona zamin yulduzi mukofotining sovrindori, betakror suhbatdan jurnalist, iboli iffatlik ayollar obrazini video filmlar orqali yaratuvchi. Hayotini, ijodini san'atga baxsh etuvchi. Zamondoshimiz Guli xonim Ikromovaga topshirildi. Man kutilmaganda bu, bilmadim bu katta baxt. Katta baxt, rahmat. Hammaga rahmat. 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 Qarashlarga ishlarni qilamiz-da biz. Mehnat qilganingizdan keyin rohatini ko'ringda. Endi sizdan bir iltimos. Bu yerga ham o'sha ona zamin yulduzi mukofotining haqiqiy sovrindori sifatida berrah keling. Berrah keling. Baland ko'taring. Ko'taring. Mukofot. Haqiqatda inson bunaqa mukofotlagandaki yo'lini topa olmay qoladi.